Bob da anası mı kettim? Dedesi. Bugün... Kızlar bilen yapımız varlığı sizde. Yine şu yapma, borma seni makaladı şu yapın ya. Canım getirip gitti. Topkenizi barakası yok. Gepke pul sorasam yana şu yapma deyişi bilesiz. Men kaysi yüz bilen bugün gepke kızlarını aldı yıkırıp bora bana. Kaysi yüz bilen. Ya pişirip koyup deme o şey yapayım da. Ha? Hazır pul yok. Oyligim o genim yok. Aaa. Men pul sorasam oyligim o genim yok. Pul yok deyişsiz ha. Lekin toqqa chiqayotganingizda puliz bor. Choyxonaga ketayotganingizda puliz bor. Men pul so'rasam puliz yo'q, shunaqami? Menga qarang, mayli meni gapimni qo'yib turaylik. Ro'zg'orgacha ro'zg'orga. Bolalarim bir haftadan beri go'shtsiz ovqat yeyishadi. Bunga nima deyishim kerak? Ey nodon xotin, noshukur bo'lma. Deyarli har kuni go'shtli ovqat yesang, har hafta bozorligini qilib berayotgan bo'lsam tejab ishlat yetadi hammasiga. Tejab ishlat? Qanaqa qilib tejab ishlat, ya? Meni ham bolalarim hammaga o'xshab go'shtli ovqat yeyishini xohlayman. Men ham hamma qadar. Bo'ldi, ming'ir-ming'ir qilma. Ishga shoshayapman. Sen bilan bu janjalimiz hech ham tugamaydi. To'xting, qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Gapimning pulini kim berib ketadi? Men o'zim uchun so'rayapmanmi? Mana shu ro'zg'or uchun. Xo'p. Xo'p. Beraman o'sha gapingni pulini. Ertalabdan bormasan hali ro tashib ketaman. Undan ko'ra tezroq bolalarni ham tayyorla. Maktabga kech qolyapti. Kichkinangizni bog'chaga tashlab keting. Olib ketmayman. Faqat menga kerak bu bolalar, menga kerak. Asilbek, Azizbek kiyimlarini kiyilaring. Oyijon, paypoqimni topolmayapman. Nega paypoqingni topolmaysan? Kecha qayerga qo'ygan eding? Har safar aytaman, bolam joyiga qo'y paypog'ingni deb, nimaga qo'ymaysan joyiga? Bor top. Sen nimani topolmayapsan, ha? Kiyimlarim dazmol qilinmagan ekan. Shunga kiyaveraymi? Ha? Men senlarning xizmatkoringman-da. Bor o'shani kiy. Kiyimi dazmol emas ekan. Yaqinda aqldan ozib qolaman bu uyda. Bolajonlar, kecha uyga vazifa qilib, yozma nazorat ishiga tayyorlanib kelishlarini aytgandimi? Ha. Oyijoninglar bilan mashq qildinglarmi? Ha. Tayyormisizlar? Ha. Unda kitoblarni yopamiz. Ruchkalarni qo'lga olamiz. Imlo xatolarga yo'l qo'ymaslikka harakat qilamiz, xo'p? Ha. Hamda husn-xatolar ham chiroyli bo'lsin. Shunga alohida baho qo'yaman. Bugun biz sizler bilen qarg'a ve paxta haqidagi hikoyani yozamiz. Demek başladık. Bir bor ekan. Bu yerda 3ta so'z bilasizlar? Ha, yozamiz. Bolajon, uxlama. Bir yo'q ekan. Bir dono qarg'a bo'lgan ekan. Bolajon, ko'chirma. O'zing yoz, xo'p? Asilbek, sen nega yozmayapsan? Yaxshimisan? Ustoz, yaxshiman. Qani menga qarachi. Ranglaring oqarib ketibdi-yu, bolam. Nima bo'ldi? Ya ertalab choy ichmadingmi? Ichganman, ustoz. Ha, yur shifokorga boraman. Ke. Yo, ustoz, yaxshiman. Shunchaki kecha kechqurun uxlolmaganim. Eh, bolajonlar, mana ba'zi biringlar
kechqurunam, kunduzi ham faqat telefonda o'yin o'ynaysizlar. Lekin telefonga ko'p vaqt kirib turish mana shunday ko'z nurini pasayishiga olib keladi. Sog'liqqa ham ziyoni bor. Shuning uchun nima qilish kerak? Kamroq telefondan foydalanish kerak. Ha? Menimcha sen ham kechasi bilan telefonda o'yin o'ynagansan? Yo, ustoz, o'ynamadim. Asilbek, undachi oxirgi ikkita darsga kirmay qo'ya qol, xo'p? Uyinga bor, damin ol. Men oyini ogohlantirib qo'yaman. Ustoz. Davom etamiz bolajonlar. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Asilbek. Asilbek. Labbay oyijon. Menga qara, sen bolani qulog'ing tom bitganmi? Necha marta Asilbek deb chaqirdim. Kelganinga yarim soat bo'ldi. Yana shiftga termilib yotibsanmi? Kiyimingni almashtirmasdan? Boshim aylanyapti. Yosh bolani bosh qayerda aylanadi? Menga qara. O'qituvchim qo'ng'iroq qilib aytdi. O'zingni yaxshi his qilmabsan. Ey bola, har safar aytaman, maktab oshxonasidan bo'lar, bo'lmas narsa olib yema deb. Oyi, men hech narsa olib yeganim yo'q. Ko'zimga qarab turib yolg'on gapirma. Otangga o'xshab. Yolg'on gapirmayapman, oyijon. Ey, bo'ldi. Vaqtli kelgani yaxshi bo'pti. Qara, men gapga ketyapman. Eshikni qulflab, uyda jimgina o'tir, tushundingmi? Keyin soat 5 dan o'tgandan keyin 6 ga yaqinlashganda ukingni borib bog'chadan ol. Yana o'tgan safargiga o'xshab, bog'chada qolib ketmasin, bog'cha pas qo'ng'iroq qilib olib ketinglar deb aytmasin, tushundingmi? Xo'p. Bog'chadan kelganingizdan keyin muzlatkichda ovqat qo'yib qo'yganman. Isitib, uking bilan birga yeb ol, tushundingmi? Xo'p. Xo'p. Xo'p, xo'p. Lallaysan. Alo. Ha, ketyapman, ketyapman. Voy, ketyapman dedim-u. Aleykum assalom. O'tiringlar. Xo'p. Bolajonlar, bugun darsdan keyin hech kim ketib qolmasin. Chunki darsdan keyin har biringlar bepul tibbiy ko'rikdan o'tasizlar. Tushunarlimi? Ha. Chunki sog'liq har doim hamma narsadan ustun. Qachonki sog'lom bo'lsangiz, xushchaqchaq bo'lasizlar. Darsimizni boshlashdan oldin avval uy ishlarini topshiramiz. Kim qilib keldi?
Ol, canım. Dur kızım, yığıp çıkın. Hop, sen o kadar da yığ. Ana, hamma daftarın topşırsın, bittere tekşir hemen. Üyge vazifeni miydi? Kim aytadı? Hani? Zıt manalı sözlerge makal yazıp geliş. Top değil mi? Hop. Ayt. Yaxşı uzar, yomon tozar. Barakalla. Yaxşı tayyorlanıbsizlar. Hop, qani. Mehnatli non shakar, mehnatsiz non zahar. O, zo'r. Yana kim? Ayt. Aqlli yutadi, aqlsiz yotadi. O, zo'r. Bo'ldi, ko'zimiz yumamiz, uxlaymiz. Ovozingni eshitmay kelingni ham. Ha? Uxlamadingmi? Yarim kechagacha. Qayerda sandiraqlab yuribsiz? Yana o'sha ulfatlaringiz bilan choyxonadamidingiz? Seni nima ishing bor, ha? Men qachon kelaman? Kimni yonidan kelaman? Nima ishing bor? Meni tergashdan boshqa qiladigan ishing bormi, yo'qmi? Voy, voy, voy. Nimalar deyapsiz? Men sizni xotiningizman. Ishim bo'ladi albatta. Qachon qaramay pulingizni yo o'sha ulfatlaringizga sarflaysiz, yo singillaringizga sarflaysiz? Ey! O'chir ovozingni. Meni singillarimga tildek qizma, tushundingmi? Ota-onamdan qolgan yodgorim ko'lar. Yodgormish. O'ligini ortib oldi-yu sizga. Meni na ko'chaga kiyishga bir kiyimim bor, na bir tilla taqinchog'im bor. Ertalabdan kechqurungacha ko'chada daydib yurasiz. Nima qilasiz ko'chada? Bir ishingizni tayini yo'q. Siz ham erkakmisiz? Urmoqchimisiz, a? Urmoqchimisiz, uring. Uring, o'zi faqat chiqib qoldi, urmaganingiz qoldi. Men sizdagi erkak bilan yashashni xohlamayman. Ajrashaman. Ajrashsang, ajrash. O'zi meni ham mana shu yerimga kelding. Ertalab ketishimda janjal, kechqurun ishdan kelsam janjal, jonimga tegib ketding. Ajrashsang, ajrash, qotdi ko'cha. Siz kimdir, to'xtagansiz, shu ishni menga shunaqa qilyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Aka, oyim bilan dadam uchrashsa, biz qayerga boramiz? Qo'rqma. Ular jahl ustida gapirishyapti. Ajrashmaydi. Akajon, sizga nima bo'lyapti? Boshim og'riyapti. Yuring, joyimizga o'tamiz. Alo, Dilbar. Keyingi gap kimniki ekan? Shunaqa de. Voy, masa qilar ekan bizda. Bir yayrab, dam olib kelar ekanman. Shu uydan boru, charchadim. Lekin gapki kiyishki kiyimim yo'q. Hamma ko'ynagimni kiyib bo'lganman. Eringdan pul olsang-chi? Qiziqsana. Uziqnadan pul olish bilasanmi qanaqa qiyin? Dugonajon, pul so'rashni yo'llarini bilmaysan-da. Xo'p, to'xtab tur. Oppa. Bo'pti, Dilbar,
keyinroq gaplasharmiz. Ana o'g'limni o'qituvchisi tinmasdan 2-chi liniyaga tushyapti. Ha, mayli bo'pti. Qaytib aloqaga chiqarsan. Bo'pti. Alo. Yulduzxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Lobar Hamidovna, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Haligi Yulduzxon, turmush o'rtog'ingiz bilan maktabga zudlik bilan kelib keta olasizlarmi? Tinchlikmi, Lobar Hamidovna? Yoki Asilbek bilan biror-bir muammo bormi? Kelganingizda hammasini tushuntirib beraman. Faqat iltimos, tezroq yetib kelinglar. Xo'p. Kutaman. Voy bolajonim. Qiziq, shu yetmay turdi. Nima baloni boshlabdi bu bola? Tinchlik bo'lsin deb ish qilib. Alo. Dadasi? Lobar Hamidovna, tinchlikmi zudlik bilan yetib kelinglar deb chaqirtirdingiz? Ha. Nima gap o'zi? Qanday aytsam ekan? Odamni qo'rqitmang, aytavering nima? Yo o'g'limni dars o'zlashtirishi tushib ketdimi? Nima bo'ldi? Gapirsangizchi. Asilbekni o'qishlari suslashgani rost. Bolalarni 3 kun oldin tibbiy ko'rikdan o'tkazgan edik. Xo'sh, nima bo'pti shunga? Asilbekning sog'lig'ida muammolari bor. Tibbiy xulosa natijalari ham salbiy. Nima? Qanaqasiga? Axir men o'g'limni hamma joyi soppa-sog'. Yulduz, Asilbekning yuzlari ham sarg'aygan. Oxirgi payti juda ham holsiz. Xullas uni onkologiya shifoxonasiga borib, zudlik bilan tekshirtirishingiz kerak. Nimalar deyapsiz? Qanaqa onkologiya? Meni o'g'lim soppa-sog', adashmayapsizmi? Men shifokorlarning aytgan gaplarini aytayapman. Nazarimda yana bir kere tekshiruvdan o'tkazib, bunga ishonch hosil qilish kerak. Yo'q, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Qanday meni o'g'lim bunday kasal bo'lsa? Adashyapti. Nega men o'g'limday bo'lishi mumkin? Mana bu tibbiy shifokorlar chiqargan xulosa hamda yo'llanma. Kechiktirmaganinglar ma'qul. Uzr, meni darsim bor edi. Yo'q. Birdan vahima qilib tashama, balki adashayotgandir. Yo'q, bo'lishi mumkin. Men o'g'lim soppa sog'lom. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Yur, uyga boraylik, yur. Tekshirtiramiz, ko'rsatamiz, yur. Doktor, nima gap? O'g'limni ahvoli yaxshimi? Tuzalib ketadimi? Hech qanaqa jiddiy kasalligi yo'qmi? Nega gapirmayapsiz? Gapirsangiz-chi, nima bo'ldi? Afsuski, siz olib kelgan qon tahlil natijalariga ko'ra va albatta bizdagi tahlillarga ko'ra bolangizda oq qon kasali aniqlangan. Oq qon? Ha. Yo'q, bo'lishi mumkin emas, bo'lishi mumkin emas. İltimos. Adashdim deng doktor. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Afsuski kasallik bolani butun tanasini egallab olgan. Qanday? Siz
Bolangizda biror bir o'zgarish, rangida sarg'ayishlik, ko'ngil aynashlik, shunga o'xshash holatlar sezganmidingiz? Bo'lganmidi? Ish yo'q. Bunaqa bo'lmagan. Yaxshilab eslab ko'ring. Balki bo'lgandir. Dadasi. Eslay, eslay. Asalbek oxirgi paytlarda ovqat yegisi kelmasdan ko'ngli aynib yurgandi. Men oilaviy muammolarimiz tufayli o'g'limga ahamiyat bermagan edim. Yulduz, nimaga e'tibor bermaysan, nimaga? Bo'lishi mumkin emas. Men bolam sog' doktor adashyapsiz. Oqqon onasi qanaqa qizga oqqon bo'lishi mumkin? O'zingizlar qo'lga olinglar iltimos. Avlodingizda bunday kasalliklarga chalinganlar bormi? Yo'q. Yo'q. Bizni avlodimizda bunaqa jiddiy kasallik bilan yo'q, bunaqasi bo'lmagan doktor. Demak, bolangiz kuchli stressdan ham bunday jiddiy kasallikni orttirib olgan bo'lishi mumkin. Oqqon kasalligining kelib chiqish tarixi hali o'rganib chiqilmagan. Ba'zan nasldan, ba'zan xalqir stresslardan ham kelib chiqishi mumkin. Doktor, jon doktor. O'g'lim tuzalib ketadi, Asilbek tuzalib ketadi. Siz uni davolaysiz. Hozir aniq biror narsa deya olmayman. Lekin davolanishni kechiktirmaslik kerak. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu kasallikdan juda ham kam miqdorda bolalar tuzalib ketish kuzatilgan. Lekin o'zingizlarni qo'lga olinglar. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Bola. Yo'q. Yo'q. Olsa qanaqasiga qanaqasiga bunaqa bo'lishi mumkin? Nima bo'ldi? Yo'q. Nega o'sha payt e'tibor bermadim? Yo'q. Bolam sog'ayadi. Dunyoni nariga chetiga olib borib bo'lsa ham davolataman. Bolamiz o'lmaydi. Asilbek, bolam. Yaxshimisan onasi? Yaxshiman. O'g'lim, yaxshimi tuzoqmi? Dada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'lim. O'zim Arslon. O'zimni polvon bo'lam. Hech qayering og'rimayaptimi? Ilohim og'rimasin o'g'lim. Seni murg'akkina joning og'riguncha meniki og'risa bo'lmasmi? Dada. Ha o'g'lim. Endi men tuzalmaymanmi? Asilbek bolam. Bu nima degani? Kim aytdi senga tuzalmaysan? Hali tuzalasan, oyoqqa turasan. Hammamiz oilaviy aylanishlarga chiqamiz. Toqqa olib chiqaman. Oyijon, nega yig'layapsiz? Dadam aytdilar-ku, hali tuzalib ketaman. Albatta tuzalasan, o'g'lim.
Albatta tuzalasam bolam. Albatta. Hali tog'larga boramiz. Albatta tuzalasam. Bo'ldi, onasi. Men ishga boray. Kechqurun yana kelaman. Albatta tuzalib ketasan bolam. Dadasi to'xtay. Hozir kelaman bolam. Dadasi. Onasi. Sen ham hadib yig'lavermagan bolani yonida. Unga battar ta'sir qilishi mumkin. Siqilaverma, hammasi yaxshi bo'ladi. Boya siz yo'qligingizda shifokor xabar olgandi. Oldiga kirib o'tirgansiz, muhim gapi bor ekan. Nima dedi? O'g'lim tuzalarkanmi? O'zgarish bor dedimi? Hozircha hech qanday o'zgarish yo'qmish. Haligi yozib bergan dorilarni vaqtida olib kelish kerak ekan. Olib kelib berdim-ku. Olib kelib berdingiz, lekin olib kelgan dorilaringiz faqat bugunga yetadi, dadasi. Bilaman, dorilar arzon emas, qimmat. Siz ham qo'lingizdan kelgan ishlarni qilyapsiz. Lekin bu dorilarni bir kunga kechiktirsak ham bo'lmas ekan. Yulduz, xavotirma. Nima qilib bo'lsa ham kunligini kunlik hamma dorilarni yetkazaman. O'g'lim tuzalib ketsa bo'ldi. Bo'ldi, siqilaverma. Menga seni ham sog'liging kerak. O'g'lim uchun nima kerak bo'lsa hammasini qilaman. Jonim kerak bo'lsa jonimni beraman. Yuragim kerak bo'lsa yuragimni beraman bolam uchun. Dadasi, siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. İki günden beri uxlaganingiz yo'q. Sog'lig'ingizga ahamiyat bering. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Bo'ldi. Sen ham siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lim albatta tuzalib oyoqqa turadi onasi. Alo. Alo. Yulduz. Ha, Dilbar yaxshi bo'lsin. Qalaysan, Dugonajon? Yaxshimisan? Yomonman, Dugonajon, yomonman. Bolam kasal bo'lib qoldi. Hozir kasalxonadamiz. Nima? Qaysi o'g'ling? Katta o'g'lim. Asilbek. Oq qon bo'lib qopti burda. Oq qon. Boshimizga shu balolar ham bor ekanmi? Voy tovba. Xudo shifo bersin. Qanaqasiga bunaqa kasal bo'ldi? Bilmadim. Qayerdan bu kasallik bolamga yopishdi? Bo'ldi, yig'lama Dugonajon. Bizdan nima xizmat? Dilbar, sen qizlarga ayt, haligi gapni pulini tezroq yig'ib berishsin. Mana bu xarajatlar og'irlik qilyapti, doriga ham pul topolmayapmiz. Xo'p, men qizlarga aytaman, yig'ib beramiz. Iloyim bolang tuzalib ketsin. Rahmat, Godajon, aytganingiz. Faqat qizlar pulni tezlashtirib bersin, xo'p. Yig'lama, Yulduz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Gap debman, o'yin kulgu debman. Bolamni sog'lig'iga ahamiyat berman. Bola jonim, o'yin kulgu sendan muhim bo'ldimi? Alo. Shuhrat, yaxshimisan o'rto?
Ha, rahmat. Dostum, senga bir iltimos bilan telefon qilyapman. Menga yordaming kerak. O'g'lim kasal. Uni davolatishga dorilarga pul kerak, o'rta. Sen ham ozgina yordam qilib turgin. Qolgan sinfdoshlardan ham so'rab ko'raman. Yo'q. Tushunarli. Mayli, rahmat. Alo. Dilshod, yaxshimisan? Senga bir iltimos bilan telefon qilyapman. Çarçap gittiyiz. Asıl bir mihrab anam. Çarçakenim yok. Hamas çöydü. Az yine gözüm ölenipti. O sen yakışmışsa numadır gereğim ha? Su. Su çıkıp gel yaptı. Can kap gittim. Su. Hazır, hazır yerim ha. Asilbek, ahvolin yaxshimi? Menga qarab bo'lam. Qayeringdir og'riyaptimi? Shifokor chaqiraman, xo'pmi? Oyi. Ha, bolam. Sizdan bir iltimosim bor. Gapir, bolam. Qanaqa iltimos? Dadamga ayting. Nima deydi, bolam? Beni uyga olib ketsinlar. Uyimni, ukamni juda ham sog'indim. Ketamiz, bolam. Ketamiz. Sen faqat ozgina tuzalib olgin, xo'pmi? Ketamiz. Tuzalib olgin, ketamiz. Menimcha endi tuzalmasam kerak, oyi. Asilbek. Oğlum bu nima degani? Nega tuzalmas ekansan? Tuzalasan. Albatta tuzalasan. Naqa gaplarni gapirma, xo'pmi? Gapirma. Sen albatta tuzalasan. Bunaqa narsalarni o'ylama. Senchi, sen hozir ko'zingni yumib uxla. Albatta tuzalasan, bolam. Hamma narsalarni oldingmi? Kiyimlarimiz, bolalar kiyimlari, hech narsa qolmadimi? Xotiralarimiz qolyapti. Bolalarimning birinchi qadamlari. Hamma-hammasini tashlab ketyapmiz. Onasi. Bo'ldi, siqilurmi? Siqilmay bo'ladimi? Yurtim bolam. Kasal yotibdi bu yerda, biz hamma narsani sotib ketyapmiz. Siqilmay bo'ladimi? Yulduz, yig'laganing bilan biror nima o'zgarib qolarmidi? Uy bo'lsa topilar. Eng muhimi o'g'limiz tuzalib ketsa bo'ldi. Vaqtinchalik ijarada yashaymiz xolos. Dedes, oğlumuz tuzaladı. Albatta tuzaladı. Men şundoq tashlab qo'ymayman.
O'zi hammasiga men aybdorman. İş deb yurup senga farzandlarimga e'tibor bera olmadim. Siz emas. Men aybdorman. Men boshqa yo'llardagi tili taqinchoq. Kim kichiklarga uchib bolamni sog'lig'idan xabar olmabman. Siz bilan kunora urush qilib bolam bilan nima bo'layotganini qiziqmabman. Bechora bolam qo'rqqanidan. Bo'ldi. Yig'lama, o'zingni bos. Endi boshqa urushmaymiz. Meni kechir. Siz meni kechiring dadasi. Gap doktor. O'g'limning qon tahlillari yaxshimi? Asalbek tuzalib ketadi. Doktor tuzalib ketadi. Afsuski, biz kutgan natijani ola olmadik. Kundalik davolanishlar ham samara bermadi. Bu gap is bilan nima demoqchisiz? Nima? Biz bolamiz. O'ladimi? Kerak buni qiladigan ishlari ko'p. Ayting doktor, o'lmaydi. Siz asrab qolasiz uni. Yo'q. O'zingizlar qo'lga olinglar, iltimos. Qo'ldan kelgan hamma choralarni ko'rdik. Hammasi xudodan, to'g'risi. Bir nima deya olmayman. Nima? Endi bu yerda davolamaysizlarmi? Qo'qmaysizlarmi o'g'lim? Nega davolashmas ekan? Nega? Doktor, shu jo'gundan beri davolanayotgandi-yu. Xabarsiz bekor mı? Ta'sir qilmadi mı doktor? Bizchi? Biz uyimizni sotdik. Qancha xarajat kerak bo'lsa ayting biz beramiz. Endi dorilarni kechiktirmaymiz doktor. Tuzaladi. Nima desiz, olib kelaman. Topib kelaman doktor, iltimos. Bolamizni saqlab qoling. Asalbek yashash kerak. Jon berish kerak bo'lsa mana men jonimni beraman. Faqat bolamı saklam kolay. Bilesin mi? Bizde hospis degen onkologi kasallıklar için mahsus kasalxona var. Bu kasalxona hakkında hali ko'pchilik to'liq ma'lumotga ega emas. Men sizlerge aynen şu hospis kasalxonasiga yo'llanma yoz beraman. Ha, aytgancha, u yerde sizler oilaviy farzandingiz bilan qolishingiz mumkin. Çünkü farzandingizning so'nggi kunlarida ota-onasi yonida bo'lgani yaxshi. İltimos qilaman. Ko'proq mehr beringlar va albatta uni yolg'iz qoldirmanglar. Lekin davolanishni ham to'xtatmaslik kerak. Shuning uchun sizlar o'sha kasalxonaga borishingiz shart. Bo'ladi. Dadasi biror chora toping. Asalbek. O'g'lim. Hozir imzo qo'ylar chiqadi. Thank you.
bo'lsin bu toy chog'im. Arslon o'g'lim bo'lsin. Aqlligim bo'lsin. Oho. Akang bilan o'ynab ancha o'rganib qolibsan, o'g'lim. Ur ha. Ana. Ana. Maqalligim. Aka, qara, men dadamni yutdim. Yana o'ynaymizmi? Bola. Yaxshimisan? Nimadir yeysanmi? Olma kesib kelaymi? Dadang juda ham shirin olma olib kelganlar. Asilbek, yaxshimisan bolam? Dadasi? Meni qo'rqitma bolajonim, nima bo'lyapti senga? Dadasi qarang. O'g'lim, nimadir gaping bormi? Shifokor chaqiraymi? Dadasi chaqir. Shifokor chaqiraman hozir. Dada, dadasi. O'g'lim. Bolam. Bolajon. Dada. Oyi. Bolam, meni qo'rqitma. Meni qo'rqitma. Nimadir demoqchimisan, o'g'lim? Men sizlarni yaxshi ko'raman. Bizni yaxshi ko'ramiz, bolam. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Endi boshqa hech qachon urushmanglar. Ukam ham kasal qolmasin. O'g'lim, urushmaymiz. Va'da beraman, o'g'lim, boshqa urushmaymiz. Endi sizlarni hech qachon xafa qilmayman. Jonim bo'lib, hech qachon. Aka jonim, iltimos bizdan tashlab ketmang. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Aka jonim. Ehtiyot qilinglar. Asbek, men seni yaxshi ko'raman. Meni unutma. Bolam, bunaqa gaplar gapirma, jonim bolam. Meni qo'rqitma. Asilbek, Asilbek. O'g'lim. O'g'lim. Asilbek. O'g'lim. Bola. Ko'zingni och. Bolam, qo'rqitma. Bolam, ko'zingni och, bolam. Ko'zingni och. Bizni tashlab ketma. Jon bolam, bizni tashlab ketma. Ko'zingni och. Och ko'zingni. Asilbek. Yordam beringlar. Nima bo'ldi?